Do'stlar, sizlar bilan yana Bahojon Pavlon. Bugungi videomizda yana TDM bo'ladi. Ya'ni любой подборdan kirgan odamni TDMda xo'rlab chiqamiz. Qani bo'lmasam, gapni cho'zmasa videoni boshlay qolamiz. O'tgan videomiz ko'pchilikka yoqqan shekilli, prosmotr yaxshi bo'libdi. Agarda videomiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Men sizlarga har kuni bittadan video chiqarib beraman. Har kuni zerikmaysizlar. Xudo xolisa yozda ham. Hop, o'tgan videomizda ham xuddi shu kartani o'ynagandim. Ko'pchilik men VPN'im bor deganimga, ko'pchilik kommentga yozishibdi, VPN'ingiz bo'lsa nimaga unda yaxshi o'ynamadingiz? Bunaqa chunki menda VPN bo'lgani bilan 30 FPS do'stlar. Yana bitta narsa eslatib qo'yay. Mana ishonmaganlar uchun ko'rsatib qo'yay. 30 FPS. 30 mi 20 da, короче. 30 deyveraylik. 20 deyveraylik. Bunday yo'g'ini ochmaysiz. Hop do'stlar, men o'tgan videoda ham aytganman, videoni o'rtasida unchalik gapirolmay qolishim mumkin. O'yin bilan bo'lib. Shuning uchun xafa bo'lmaysizlar. Просто o'yinni ko'rasizlar. Shu. Canım bu yoqqa chiqdim. Hadi soğanlar yok. Bana gel soğandan ki. Bende farkı yok. Bende benim var. Vay be, bomba düşüp oldum. Haha, şöyle. Bir gördüler, bir. Kaç görmeyizler. Menga farqi yo'q. Holidan ahrorkam metni olib keldim, hazırlashin. Sallayamaz. Vay bomba düşüp oldum ki indirme bo'larkan. Hanlar yok, başka yerler yok, damarlarda. Uy. Baka koç. Koç baka. Baka neysin? Yoruyorsun. Kulak. Vay. Gülme oğlumla. Tekrar alayım da çıkıyorum bana.
Чувство управления телеграм-каналida bo'ladi. Bizaga pokhuy. Var. Nima qilyapsiz? Odam qo'rqitib. Oh. Yo. Brat cheatda yo'qdilar, endi cheat bilan o'ynayman. Brat cheaterga keldi. O'shanga boshida ularda pin bo'ldi. O'ynamadilar. Чувство управления телеграм-канalida bo'ladi. Yo'qlar sizlarga bitta yangilik aytaman. Men o'zim bildim, yaqinda bildim. Короче, Mona Lisa rasm bor. Shuni necha yil bo'lgan bo'lsa ham undan biri lekin shu 7 marta o'g'li tomonidan o'g'irlashga harakat qilinganiga bir marta o'g'irlash imkon bo'lgan. Shu baribir olib kelingan. Albatta hazil. Teleportatsiya qilaman. Qo'lim kelishmayapti do'stlar. 1 minutda. Yo'q, varon yaxshi. Varon, yo'q, varonim moy короче, varon. Fraunim ham, frauniki oling. Nechkada bo'ladi? 14 to'r bo'lsa. Cho'ta chiqib ketdilar-yo, menimcha. Kulaklamoqchi edim. Kulaklamayman. O'zbekmiz axir. O'zbekmiz-ku. Qonimiz o'zbeklarning qoni o'qiyapti-yu. Okay. Bizdagi o'ta pokhuy. Select o'zlarim. Asosiy menam haqli. Yulduzlar talayaptim.
Do'stlar, sizlarga boshida aytgandim, men o'yin bilan ovora bo'lib ko'p gapira olmayman. Давай, 8, 7, 6, 5, 4. Короче, yutdim do'stlar. Mendan zo'r yo'q, deyim, hazillashdim. Короче, do'stlar, mana videomiz ham 11 minutlik bo'ldi. Agar sizlarga qiziq bo'lgan bo'lsa, videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Men sizlarga yoqishim uchun, o'sha kanalim sizlarga yoqish, videolar yoqish uchun zerikib uzr do'stlar. Makillab qolishim mumkin, chunki bu endi video olishni boshladim. Короче, sizlar zerikib qolmasliklaring uchun video chiqaryapman do'stlar. Yonatimi qadrlagan holatda bir dona like va bir dona komment yozib ketinglar va kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Kommentga omad deb yozib qo'ysangiz, bu bizga katta motivatsiya. Hammaga rahmat videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun.